Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist, dublyaj ustasi, taniqli aktyor Hoshim Arslonov 64 yoshida olamdan o'tdi. Hoshim Arslonov 1956 yilda Namangan viloyatida tug'ilgan. 1977 yilda Toshkent teatr institutini tamomlagan. 1977 yildan 2017 yilgacha O'zbekiston davlat drama teatrida faoliyat yuritgan. Kino ixlosmandlariga Marg'iyona, Otamdan qolgan dalalar, Alpomish, Xo'ja Nasriddin o'yin boshlandi. Chavandoz, Qasos kabi filmlardagi rollari, shuningdek dublyajdagi ishlari tufayli mashhur bo'lgan. Italiyaning Iskriya shahrida xalqaro kinofestivalda Ulug'bek, Osmon tog'iga qo'yilgan narvon filmidagi roli uchun g'oliblikni qo'lga kiritgan va sovrindor bo'lgan. Uning kinodagi so'nggi ishi 2019 yilda suratga olingan 101 reys filmi bo'ldi. Kanalimiz nomidan Hoshim Arslonovning oila a'zolari va yaqinlariga chuqur hamdardlik bildiramiz.